Alaykum. Yana bir bor, aziz vatandoshlar, akalar hamda opalar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Ayollar yozyapti, nima bizga ish chiqarmaysiz deb. Ayollarga ham inshaalloh chiqaramiz. Срочно mana shu videoga layk bosing, komment bosing, akajon. Nima uchun deganda, men срочно deganda, значит, bu narsa срочно. Moskva shahrida yurgan, mana shu hozir kuzatib borayotgan agar vatandoshimiz bo'lsa, Moskvada dokumenti hammasi taxlangan bo'lishi kerak, patenti bo'lishi kerak, shart. Ish chiqaryapman kunlik, har kuni kechqurun расчет 6000 rubldan, akalar. 8 soatlik ish vaqti. Срочно pastdagi nomer, o'zim WhatsAppim, aloqaga chiqingizlar. Ish, lekin aytib qo'yay, betonda ishlagan akalarimiz, монолитчик akalarimiz, monolitni tushunayotgan vatandoshlarimiz, qayerda borib 4000ga ishlamang, aka, 6000 rubldan har kuni kechqurun, 15 kun emas, bir hafta emas, har kuni kechqurun расчет, akalar. Layk bosing, kommentni bosing, mana shunday просто bomba ishlarni men chiqarib boraman. Поддержка sizlardan, akalar. Men, aka, birontasidan biron so'm pul ham olayotgan yo'qman. Просто Olloh yo'liga siz komment bosasiz, layk bosasiz, aka, besh yurgan vatandoshimiz ko'radi, inshaalloh savobga birgalikda ega bo'lamiz. Assalomu alaykum, barodarlar aziz, xush omaded ба канали мо. Кор дар шаҳри Москва, агар панҷта бародармон боша, патент дошта боша, бояд патент дошта боша, кор ҳаст дар монолит. Рӯзона расчет 6000 рубл, официальный оформленный трудовой договор қатӣ. Кадомида интерес набоша, срочно поёнда ватсапи хидмай бинависем, барои ки панҷ нафарай гуфт, номерои хитамон гуфт, ки панҷ нафар бигирӣ, баъд мада парту номероша гуфт. Саломат бошед, зинда бошед, акалар, опалар, раҳмат эътиборлari uchun, поддержка larni yorayapsizlar. Inshaalloh срочно agar bo'lsa, vatandoshimiz tezda aloqaga chiqing, aka. Har kunlik mana shunday расчет, aka, haftalik emas, kunlik, akalar. Jonlaringiz sog' bo'lsin, rahmat e'tiborlar uchun. Ketdik, yana xudo xohlasa kutib qolaman. Поддержка shunday zo'r bo'lsa, yana yangi ishlarni faqat bizni kanalda kutib qoling. Rahmat e'tiborlar.